Bugun men sizlar bilan Shamsiddin. Bugungi o'yinda Stoisk Ball. Hozir ekran yaxshi ishlamayapti. Yatak qotishlar bo'lyapti. Boshqatdan kiramiz. Chiqaman. Kiraman o'yinga. Bu o'yinda o'ynaganlar bilsa, bilmaganlar bilib olsin. O'rgataman. 0 dan boshlaymiz. Soriq bo'lsa ketdi, boshlay olsin. Ketdi. To'xtab turaman. Yutamiz. Qora kelganda olmaymiz. Tez qo'ysang ketdi. Keyin leveli ham ko'tarilganda qiyinlashishi mumkin. Sal endi kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yangilari hali oldinda. Kanal yaxshi ketyapti. Mana bunday chatlar bo'ladi. Yutdik. Chaqmoqchilarga kelsak. Yani internet deyishi mumkin. Bir ikkitasida internetni yoqsak ham bo'ladi. Yoqsak o'zi ishlaydi, okta bosamiz. Keyin ketdi bo'ladi. Reklamlar chiqishi mumkin. Endi yaxshi ishlamay qoldi internet uchun katak shashib qo'yimiz kerak. Boshqatdan boshlaymiz. Reklama ko'rsatishi mumkin. Mana shunaqa bossak boshqatdan boshlasak bo'ladi. Qoraga tegmasligi kerak. Yo'q. Deb qoldim. Boshlashi mumkin, shuning uchun end boshlash kerak. Qoraga tegmasligi kerak. Aylardan uradi, bosish kerak. Ehtiyot bo'p ketdi. Mana ya bosamiz. Mana buni to'xtab qolib bosing. Daslar shunaqa qilib yog'iday reklama ko'rsatish.